Dinimiz mehr-muruvvat, o'zaro hurmatga asoslangan insoniylik dini. Qur'oni Karimda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarida bu namoyon bo'lgan. Avvalambor siylai rahim bu o'zbek tiliga o'tib ketgan o'sha qarindoshlik. Qarindosh degani qorindosh degani. Ya'ni bir qorindan tushgan degani. Siylai rahim degani o'sha rahimdan, bachadondan tushganga yaxshilik qilish. Rahim so'zi o'zi Alloh taolaning rahmon degan so'zidan olingan. O'sha biz bachadon degan so'z arablarda rahim deyiladi. Endi o'sha rahim Allohning rahmon sifatidan olingan. Alloh o'zi aytadi, men rahmon sifatimdan dedim. Nimaga? Insonlar bir-biriga mehr qilsin. Alloh taolaning rahmon sifatini eslaylik. Bismillahir rohmanir rohim. Mehribon. Alloh hammaga mehribon. Mahluqotu mavjudotni hammasiga mehribon. U musulmon bo'ladimi, kofir bo'ladimi, mushrik bo'ladimi farqi yo'q. Chunki hammaga rizq beryaptimi? Kofirga ham rizq beryaptimi? Mushrikka ham rizq beryaptimi? Dinga qarshiga ham rizq beryaptimi? Demak, Alloh taolo hammaga mehribon. Hayvonot, hashoratni ham rizqini berib qo'ygan, suvdagi baliqlarni ham rizqini berib qo'ygan. Lekin rahim sifatichi musulmonlarga. Kofirlarga rahim yo'q. Musulmonlarga rahm bor. O'sha uchun Alloh taolo aytayaptiki, men rahmon sifatimni nomini rahmga berdim. Ya'ni o'sha onani qornida, hali qornida deymiz o'zbekcharoq qilib, o'sha bola turadigan qopini nomini men o'z rahmon sifatimdan berdim deb Alloh taolo marhamat qiladi. Demak, Alloh taolo mehribon. Ota-onamizni bizga nisbatan mehribon qilib qo'ygan. Bizni ota-onamizga mehribon qilib qo'ygan. Bu hammasi Allohning sifati. Misol uchun bir tasavvur qiling. Siz bolasiz, begona insondan pul so'ramoqchi bo'lsangiz qanday so'raysiz? Yalinib, ezilib, xorlanib so'raysiz. Amaqa 100 ming so'm berib turing deysiz. Nimaga? U begona birinchidan, ikkinchidan bermasligi ham mumkin. Shuning uchun siz unga xorlanasiz. Amaqa 100 ming bering deya olmaysiz. Lekin farzand ota-onasidan pul so'rasa, ada pul bering deydi. Nimaga? Chunki adasi mehribonligini biladi. Mehr jo'shib ketib berishini bilgani uchun otaga bola pul so'raganda sal dag'alroqlik qiladi, lekin begonaga esa yo'q. O'sha ota-onani bolaga rahmli qilib qo'ygan ham Alloh taolo. Demak, Alloh taolo ota-onani bolasiga rahmli qilib qo'ydi. Otni yoki tipratikonni bolasiga ham uni o'zini rahmli qilib qo'ydi. O'sha rahm sifati mu'min musulmonlarda jigarlarning o'rtasida bo'lsa, hayot go'zal bo'lishligi mana shundan kelib chiqadi.